Assalomu alaykum, azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Diqqat, tezkor xabar tarqating. Salom. Bugun kayfiyat zo'r. Yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa ham, kofe bilan mazza. Yomg'irda mashinada yurish. Endi man bitta e'lon bilan chiqyapman. Bilasizlar, mana konsertim yaqin 7 maydan boshlanadi, Xudo xohlasa. Ko'p muxlislar menga yozib yotishibdi. "Ozodapa, duetlar bo'ladimi? Duetlar qanaqa bo'ladi?" Endi bu mavzuda hozircha to'liq ma'lumot bera olmayman. Bilasizlar, duetga juda ham капризный man, hamma bilan aytmayman duet. Lekin yosh iqtidorlarni qo'llash uchun, bilasiz, исключение qilaman. 2023 yilda to'rtta san'atkor olib chiqqanman. Challenge qilganmiz, xabaringlar bor. Endi bu safar nima bo'ladi? Bu safar ham shu narsani qilmoqchiman. Iltimoslarga binoan. Bu safar lekin g'olib bitta bo'ladi. Ya'ni mana 2 hafta vaqtimiz bor. 2 haftani ichida aniqlaymiz. Uning uchun nima qilish kerak? Uning uchun mana uchta ashulalarimdan uchtasini tanlaymiz. Bu "Xoin kechalar", "Orzularim", "Isyon". Mana shu uchta ashuladan bittasini jonli aytib video joylaysizlar o'zinglarning Instagram akkauntinglarga. Yoki Telegram nomer qoldiraman, ana shu Telegram nomeriga yozasizlar, jo'natasizlar. Bu nima degani? Bu deganiki, har bir yosh ijodkorda, iqtidorli ijodkorda yulduz bo'lishga imkoniyat bo'ladi. Ya'ni g'olib man bilan yangi ashulani jonli ravishda sahnada turib duet aytadi. Bir narsani iltimos qilmoqchiman. Video qilayotganinglarda fonogramma bo'lmasin, tozalangan ovozlar bo'lmasin. Ya'ni uni studiyada aytib, keyin uni tozalab, keyin ustiga video qilmanglar. Shundoq olinglar-yu, shundoq telefonga qarab jonli aytib beringlar. Xohlasanglar, ansambl bilan aytinglar, lekin jonli ijro bo'lishi kerak. Chunki ba'zida shunaqa bo'ladi, ovoz tozalashadi, keyin biz aldanib qolamiz. O'shaning uchun, chunki 10 kun konsertda jonli aytish kerak. O'sha narsani ham unutmanglar. Hammaga omad. Ana. Hatto ovqat bo'lsa, shu yerda mana uni onasi ham o'tiribdi. So'rayaptilar, qani bular deb. Uyda bular. Ovqat bo'lganda chiqadi bular, o'zini ushatmaydi ham, silatmaydi ham. Ana oq jonivor uxlab yotdi. Mushtlashdi rosa. Territoriya talashyapti. Yoqimli shunaqa. Самой узнаваемой и самой любимой. Дамы и господа, встречайте на сцене примадонна Центральноазиатской эстрады.